Hozirgi kunda zamokli maxsi naskini ustidan maxs tortish noto'g'ri deb aytishyapti. Bay jo olimlar ko'payib ketdi-yu, a birodarlar, bu nima qilamiz endi? Hali borib maxs tortish ham noto'g'ri deydi. Hali borib hamma narsang ham xato deydi. Quloq solmang. Tortiladi. Bu bizda emas, bu musulmon mamlakatlardan joriy bo'lib kelinmoqda. Zamoki bormishdi, zamokidan bir nima kirib ketarmish. Bunda kiyinganda, boshqa qilganda bo'lar. Endi teshilib qolsa bunday barmoq kiradigan bo'lib, bunda boshqa gap. Yamatib oladi darrov. Lekin uni mana shunday qilib odamlarni bir odamlar patinga kiyadi, o'shani kiyib ustidan patinga kiyadi. Shu ham qaytarishda ibodatdan qaytarish. Hali keyin erinadi-da, oyog'ini yuvishga erinib, namozini qazo qiladi. Mana bu yerda gap. O'sha gapirayotgan balki ishlamas, ko'chada yurmas, uyda o'tirar. Lekin ishda, ko'chada yuradigan uchun bu paypoq maxsus, naski maxsus zo'rda, batingani kiyib olamda tahorat qilib maxs tortadi. Shu ham shundan ham qaytaradi-da endi, yo bo'lmaydi. Tualet bilan tahorat